bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi Muhammad. Assalamu alaykum wa wa rahmatullahi barakatuh. hurmatli guruh a'zolari sizlar bilan birgalikda axloq qissalarini o'rganishni davom ettiramiz bugungi hikoyamiz alvia uami ya'ni qimmatbaho idishcha viun idishcha samin degani bebaho qimmatbaho bo'ladi buni endi qoidasiga to'xtalib o'tsak bu yerda moslashgan aniqlovchi bo'lmoqda biz hozir shuni grammatik qoidasi bilan tanishib chiqamiz bu arab tilida adashmasam yo naat deyiladi yoki sifat deyiladi moslashgan aniqlovchi to'rt holatda bir biriga moslashishi kerak ya'ni birinchisi hozir birgalikda ko'rib o'tamiz umumiy ma'lumot aytib olamiz sonda kelishda holatda va son kelishik holat yana bir borada yodimdan chiqdi ho'p birinchi holat agar aniqlovchi e, ot asosiy ot birlikda bo'lib tanvin bilan kelsa otning aniqlovchisi ham birlikda tanvin bilan keladi masalan kitabun jadidun ya'ni kitabun kitob jadidun yangi yangi kitob demoqchi bo'lsam arab tilida kitabun jadidun deyman agar kitobimiz aniq holda bo'lsa al artikl va aniq holatda kelsa men sifatga ham ya'ni o'sha aniqlanuv aniqlovchi so'zga ham al artiklni qo'shishim kerak bo'ladi al kitabu endi men al jadidu qilishim kerak ikkalasini birga qo'shib o'qiyman al kitabul jadidu yangi kitob tepasidagidan farqi kita noaniq al ketabu aniq no aniq bir chiroyli kitob bo'lyapti ketabun jadidun al kitabul jadidu bo'lsa aniq chiroyli kitob bo'ladi demak birinchi holatda birinchisi holatda moslashdi keyingisi mana bu harakatni moslashadi ketabu jadidu kitabun jadidun va sonda moslashadi e'tibor bersangiz kitabun birlikda jadidun ham birlikda endi pastga tushamiz agar ot ya'ni aniqlanmish sonda o'zgarsa unga bog'langan aniqlovchi ham son jihatdan o'zgaradi masalan ikkinchi misol bilasiz arab tilida ikkilik ani qo'shimchasi bilan yasaladi ketabani bo'lsa kitob ikkita kitob bo'ladi endi men shuni sifatga ham qo'shishim kerak ya'ni aniqlovchi so'zga ham jadidani китабани ikkita kitob jadidani bo'lyapti o'zi asli jadidun edi kitobning soniga moslashdi natijada ketabani jadidani o'zbek tilida ikkita yangi kitob bo'ldi tushunarli birlikda kelsa jadidun edi kitob ham shunga yarasha ketabun bo'ldi agar ikkilikda bo'lsa ketabani va jadiidani tarsiga o'zgaradi ana endi insondan boshqa predmetlarni ifodalovchi otlar ya'ni g'ayri g'ayrioqil ya'ni aqli yo'q bo'lgan narsalar masalan kitob daftar ruchka bo'lishi mumkin shu so'zlar mabodo arab tilida ko'plikda keladigan bo'lsa unga bog'langan aniqlovchi birlikda muannas jinsida bo'lishi kerak kutubun kitoblar

fil fbay bitta gap bo'ladi masalan ga bo'ldi kitabnjadiunflbay uyda yangi kitob bor bu bosh kelishdagi holati ya'ni rof hech qanday o'zgarmaydi Kitobun jadidun joyda turadi agar bu aniqlovchili birikmalar fe'ldan keyin kelsa arab tili qoidasiga muvofiq mansub holatda bo'lishi kerak qoratu men o'qidim fel feldan keyin kelsa mansubga ya'ni fathalangan shaklga o'tadi ketaban e'tibor bergan bo'lsangiz an qo'shimchasini oldi ketaban qora tu ketaban men kitobni o'qidim bo'ldi endi shunga bog'langan aniqlovchi ham kelishikda moslashishi kerak men anni kitobga qo'shganligim uchun aniqlovchiga ham an qo'shaman Jadidan endi bo'ladi yangi ki kitobni o'qidim agar harflardan keyin kelsa bu narsa kasraga o'zgaradi al varoqu ya'ni varoq fi kitabin kitabinga muvofiq jadidin deyishim kerak kitabin jadidin yangi varoq yangi kitobning ichida asosiysi e, moslashgan aniqlovchini asosiy qoidalari shulardan iborat boshqa bir murakkab qoidalari bor hozir payti emas demak al moslashgan aniqlovchili birikma u aniq morfo morfoga muvofiq tamin ham marfu bo'lib domma oldi al artiklni olib holatda aniq kelgan samin ham holatda aniq holda kelgan al artiklni olib arab tili qoidasiga qoidasigana qoidalariga binoan shu tariqa yoziladi al grammatikada nima desangiz moslashgan aniqlovchini birikma deysiz endi o'tamiz keyingi qismga lamma lamma so'zi ikki gapni bir biriga -bir bog'lash uchun xizmat qiladi ya'ni bog'lovchi ingliz tilida yenni bersa o'zbek tilida da paytda degani bundan keyin mutori modi fe'li kelibdi lamma fatah al muslimuna fataha ochmoq al muslimuna musulmonlar madaina shaharlar tarjima qilamiz musulmonlar shaharlarni fath qilganlarida ahozu yajmaa 'onaima ahozu bu yerda ahoza olmoq degani agar ahoza fe'lidan keyin flu mutori keladigan bo'lsa ahozani boshlamoq deb tarjima qilamiz jamaa jam bo'lmoqi bir jam bo'lmoq ular jam bo'lishardilar jam qilishardilar ya'ni nimani al g'ona ima bu yerda o'ljalar bo'lyapti ya'ni qachonki musulmonlar shaharlarni ochganda ulceler, to'plangan o'ljalarni to'plab boshlardilar shu yerda gap o'z nihoyasiga ketdi va baynama hum kadalik baynama ham bu yerda bog'lovchi ikki gapni bir biriga bog'lash uchun xizmat qiladi hum kazalik degani ular shu holda turgan vaqti ya'ni qay holatda yuqorida gapga ishora qilyapti ular o'ljalarni to'play boshlagan vaqti ja keldi ahadun nasi insonlardan biri keldi v ahu vaaun mn bu yerda va bilan kelgan qism hol bo'lib kelyapti buni hali vaqti kelsa qolgan darslarimiz davomida o'rganamiz holni o'zbek tilida holatida deb tarjima qilamiz u o'zi bilan vaa un idishcha aminun qimmatbaho qimmatbaho idishcha olgan holda yoki o'zi bilan bo'lgan holda insonlardan biri keldi va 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 hu degan narsa vaaa un saminunga tegishli uni qo'ydi manaii ya'ni o'ljalar bilan birga uni qo'ydi ya'ni qimmatbaho dishchani fa taajjaba taajjaba degani hayron qolmoq al muslimuna min taajjaba mindan hayron qolmoq demak amri hada rojuli amr ish hada rojul bu kishi bu kishining ishidan musulmonlar taajjubga tushishdi va zonnu zonna o'ylamoq zonnu bo'lsa ko'plikda bo'lyapti chunki muslimuna bu yerda ko'plikda berildi va zonnu o'ylashdi anna ha dal viaakanshyn anna bu yeri darhaqiqat o'zidan keyin kelgan mubtadoni mansub qiladi shuning hisobiga ha dal viaa fathali bo'ldi kana edi fihi unda shayun şey, bir narsa ular o'ylashdiki uning ichida nimadir bor deb ya'ni o'sha idishchaning ichida nimadir bor deb o'ylashdi bu yerda anna yolg'iz kelsa darhaqiqat bo'ladi e'tibor beramiz deb o'ylashdi bo'lsa arab tilida zonna anna degan so'z birikmasi birikmadagi gap ingliz tilida verbs deyiladi shunga o'xshash narsa yo'q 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 yanglishdim zonnadan keyin inma anna annami qo'yish kerak bo'lsa biz har doim annani tanlaymiz chunki qotib qolgan birikma zonna anna va anna rojula ana endi bu yerda darhaqiqat bo'ldi anna rojula ahozahu va kishi uni oldi o'zi bilan ya'ni olib ketdi o'zi bilan oldi ya'ni shunday ma'noda bo'lyapti liyannaum liyanna degan chunki hum ularni berai chunki ular lam yajidu topishmadi shayan shay un so'zi inkor gapda kelyapti shuning uchun biz narsa emas hech narsa deb tarjima qilamiz hech narsa topa olishmadi g'ona imi o'ljani ichidan yashbihu yashbihu hadal bu idishchaga o'xshagan o'ljaning ichidan hech narsani topa olishmadi ya'ni tushuntirish berib o'tamiz kishi idishni olib kelgan o'sha idishni ichidan narsa izlashganda hech narsa topa olishmagan shu narsa aytildi shuni hisobiga kishi o'sha idishchani o'zi bilan oldi hal axosta hal mi axosta sen oldingmi minhu undan shayan nimadir undan oldingmi ana endi e'tibor beramiz shayun so'zi darakkapda kelsa narsa inkor gapda kelsa hech narsa so'roq gapda kelsa nimadir deb tarjima qilamiz undan nimadir oldingmi faola rjul kishi dedi vallohi allohga qasamki lav la lav lalohu matat bu yerda endi asosiy ah, bir grammatik qoida bo'lyapti umumiy tarjimasini aytib o'tib ketamiz allohga qasamki yaratgan bo'lmaganida men buni sizlarga keltirmagan bo'lardim ya'ni alloh ko'rib turmaganida men buni sizlarga keltirmagan bo'lardim degan gapni aytdi vaannahu u rojulun aminun u ya'ni ishonchli kishi amin ishonchli sodiq yolg'on gapirmaydigan faqolu va deyishdi man anta sen kimsan fa rofato rojulu rofato rad qilmoq roj kishi rad qildi an nimani bu yerda ish deb tarjima qilamiz ish umoq o'zbek tilidagi harakat tomini yasovchi qo'shimchaga ugiramiz anni yahbirohum bi ismihi habarobi degani dan xabar bermoq ismini ularga aytishdan bosh tortdi yoki aytishni rad etdi hatta o'tgan safar ko'rik kattani gacha -e deb tarjima qilganedik lekin bu yerda yana tarjimasini o'zgartiramiz hatta madahabi bilan uh, maqtamoq ahadun kimdir fa'ala qil degani ya'ni, yani buni kelishtiradigan bo'lsak uni hech kim qilgan ishi bilan maqtamasligi uchun uchun deb berdik ismini ularga aytishni rad etdi agar adashmasam hatto sababni bildirish uchun ham ishlatilardi nah kitoblarga bir qarab qo'yish kerak ekan va qola lahum qola dedi lahum ularga dedi va lakinni lekin men ahmadulloha allohga hamd aytaman va arobi va savobidan umid qilaman falamma bu yerda yana lamma yuqori ko'rdik fa qo'shilyapti shunchaki faama isorofa u chiqib ketganda arsolu jo'natdilar rojulan bir kishini xolfahu orqasidan uning orqasidan lirifa bilish uchun manhua u kim u kim ekanligini bilish uchun chiqib ketishi bilanoq orqasidan kishi jo'natshdi فسأل عنه وأن سرشت فإذا هو الصحابي الجليل عمير بن عمير بن عبد قيس رضي الله عنه وأن سرشت در حقيقة صحابة جليل صحابي الجليل عامر ابن عبد قيس رضي الله عنه إكن لار bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video darsi manzuri kelgan bo'lsa video ostidagi layk like, tugmachasini bosib qo'yishni unutmang sababi youtube algoritmlariga muvofiq videomiz keng auditoriyani o'ziga jalb qilish uchun bu narsa kerak ekan albatta agar biron bir savolingiz bo'lsa izohda yozib qoldirishingiz mumkin yoki qayerdadir xatoga yo'l qo'ygan bo'lsak hammasini izohda yozib qoldiring xatoni bartaraf qilib berilgan savollarga javob berishga qo'ldan kelgancha harakat et qilamiz e'tiboringiz uchun rahmat Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh